Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatib borgan aziz obunachilar diqqatiga. Mana keyingi bir mijoz ishlar tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa cho'qqo rangda bo'lgan. Ko'rishinglar mumkin, bu yerda 6 teshik 3 ta rang qo'yib berganmiz. Hozir o'rnatish jarayoniga ketyapmiz. Fasoni ham xudo xohlasa mana qalampir fason deb deyiladi. Figurasi ham o'zgacha go'zal chiqqan. Обналичка larni ko'rsanglar o'ziga moslab qilib berganmiz. Zamonlari ham xudo xohlasa Xitoyda original zamonga xudo xohlasa kafolatlari bor. Mana chekkalarida полный rezinkalar qo'yib berganmiz. Qisqasi шумка si bo'lganda aynilar germetiklangan. Qalin 0.8 lik bo'lgan va laklarga kelsak полуматовый laklardan sepib berganmiz qimmatidan. Коробка lari ham yog'ochdan qilib berganmiz. Oshna moshinalarga kelsak to'rttadan qo'yib qo'yganmiz. Bunimiz размер i 120 ga 240 размер. Ularimiz 215, 220 har xil размер bo'lgan, bo'ylari без права bo'lgan buni. To'rtta eshigimiz без права, ikkitasi права li bo'lgan mana. Fazoni bir xil. Aynalari ham mana yodviy gulli solib berganmiz. Ichkari unaqa ko'rinish ko'rinib yubormaydi. Bu romlarga kelsak mana 130 ga 165 romimiz. Bunimiz 2 metrga 165 romimiz. To'rt ko'z bo'lgan, ikki chekkadan bittadan ochiladigan bo'lgan. Buni yorug'roq bo'lishi uchun aynagini oqsab berganmiz bunga. Xudo ishlarimiz yoqqan bo'lsa albatta bittadan layk tugmasini bosib, kanalga yangi bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xudo xohlasa shunaqa yaqin do'stingizga eshik qidirayotgan bo'lsa podъезд qilib qo'ysangiz, siz orqali kimgadir xizmatimiz tekkan bo'lsa xursand bo'lamiz. Xudo xohlasa manaqa размер lar bo'lsa полный Telegram, WhatsAppdan ishlab tashlasanglar hisob kitoblarni qilib beramiz. Borib o'rnatib o'lchash tekin, eshikronga pul bersanglar bo'ldi xudo xohlasa. Bunimiz kvadratini 800 ming so'mdan qilib berganmiz, bir kvadrat metrini. Oq крашеный lari ham bor, boshqa ranglar ham bor. Deganda yozsanglar полный boshqacha dizayndagilarni tashlab beramiz xudo xohlasa. Biz manzil Bulovosh tumani o'zida, vodiy bo'yicha установка larimiz tekin. Uzoqroq joyga bo'lsa kelishilgan holatda o'rnatib bera olamiz. Bundan tashqari akfami, yog'ochdanmi, qanaqa turdagi eshikrom kerak bo'lsa hamma xizmatlar mavjud bizda. Xudo xohlasa xizmatlarimizga kafolat beramiz. Bemalol ikkilanmasdan telefon qila olasizlar. Ha, arzon narsa desanglar, arzon narsa sifatli bo'lmaydi, sifatli narsa arzon bo'lmaydi. Bozordagi eshikromlardan ancha farq qiladi ular. Xudo xohlasa og'irligida ham, xizmatida ham, ichkarida reykalari ham xudo xohlasa butun to'qilgan. Barchalardan Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa telefon mahal telefon qila olasizlar. Shu nomerlar pastda qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.